Assalomu alaykum rahmatulloh. Xudo xohlasa, mana yangi murabbiyimiz chiqdi. 1 tonnalik, 180 ga 130 bo'ladi. Buni bortlari, запаска, baloni. Xo'p, bir narsalarni bonuslarni aytib o'tib ketaylik. Xo'p. Nimchasi bor mana. Shlem bor. Oyoqdagiga полик, домкрат i bor, ключ i bor. Sertifikat o'zida, зарядник i turibdi mana, xudo xohlasa. O'sha pultli kalitdan magnitofonlari bor, oldi лобовой oynasi bor, боковой lari bor, xudo xohlasa. Mana o'zini ko'rinishi. 4,5 ga 12 bo'ladi oldi baloni. Mana orqa balonlar, orqa balonlar 5 ga 12 bo'ladi. Mana ramalar ko'rinishi. Akkumulyatorlari 68 likdan 6 ta qo'yilgan unga. Miya motorlari 1800 bo'ladi bunga. Yonlari ham to'siladi. Kimga shunaqangi xizmatlar, batafsil ma'lumotlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Mana доставка xizmatlarini kelishilgan holda bo'ladi. Bemalol aloqaga chiqaveringlar. Пониженный lari ham bor. Oldi faralar o'sha aqa oltita, baqa oltita qo'yilgan. Bemalol chiqaverasizlar.